major cea de lângă. Scuze-mă. Și vimol, vimol, la... Thank you.
sentido como se sintieron otros sonidos. Da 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 sekin tempimda chiroyli qilchansa sekin bochka bilan mali birga tegmayapti adashib ketyapsan unaqa chalmayapti deding yaxshi chalmayapti deding imtihonni unda ham yaxshi chalish kerak xo'pmi
Thank you.
хамта тез чалгандан ko'ra birorta sekin chiroyli chalganing yaxshi deysan. Chalqay. Thank you.
очкорна хайхад ажиллах бод мали пас бод гэж бод. Адаштар буйваг инэ. Нуу бардаг чихад. Агар бала мали жойгэ бусэ. Хайхад сал пас ро бусэ уж. Урвин. Это
6 bemol degan. Qaysi bo'lsa bo'ladi? Sol bemol. We'll be right back.
o'zing qiynalgan joyingni tasavvuringizni o'shasiga to'g'ri chiqib ketishing mumkin. Qan tezroq boshlaguncha boshini. Miyaga mana shu anaqani bergin, buyruqni bergin, shoshma. Balancha bo'lsa. Bo'ldi, bo'ldi. Sam sekin chal demayapman senga. High hitni past chal, zvukini, ovozini pasaytirdim. Malini baland qilasan. O'zini qonun qoidasi bor bilan. Bochka bilan mali baland turishi kerak. Bir xil o'rinda turishi kerak. Hayhat ushlab tursa bo'ladi o'sha. Ritmni ushlab turish uchun. Qolganlarga mansamlarga yordam berish uchun bo'ladi. Sen shunaqa baland chalsang, malini yoporibdi. Voz bir ikkita bor ham shunaqa chaldi. Ularga bunaqa tushuntirmadim, lekin senga tushuntirib olaman, qila olmaysan. Nima bo'ladi baland chalsang? Men sekin chalib ko'rgan. Temp nima? Звукını pasaytırgın, ovozını pasaytırgın, hayır. Yok, pasaytır, просто pasaytır, bu. Yok, bunlar, aksentte vuru var mı? Katı vuru var mı? Evet, hayır, hep ovozını pasaytır, pasaytır. Böyle. Это знак титан, и ты знак на меке? Дезли, ему? Дезли, мы знаем. До дезли. Tez boshlagan, sekin boshlagan. Xo'pmi? Xo'p. Bo'ladi. Bo'ladi. Ichalaver, mana shu tempni yaxshi bo'ladi. Thank you.
вообще к чему эти люди? Умрем с тобой, Саша? Слава Чарчилю.
Tu d'une jalouse. Thank you.
ikkalasi bir xil bo'lish kerak edi. Shunda o'sha joyga kelganda ozgina oyog'ini qo'yib olasiz, bo'ldi. Bo'ladi o'sha. Ya ozgina shoshib olasiz. O'sha hayxetda tezroq chalaman. Degan mali barabar, aminni sal sezdi. Bola mali barabar chalaman. Mali barabar bo'ldi. Есть знаки, эти гаммы тяна. Этюд лявьюн мажор. Барабан на читу. Ха, он ступи молли гамму. Thank you.
Father. Чаще всего.